Ayollar chidamli bo'ladida, juda chidamli, juda sabrli bo'ladida. Mana chidaydi, chidaydi, munosabat, har qanaqa haqoratni chidaydi. Ba'zi shunaqa ayollar bor. Endi man hammasini aytyapman, но shunaqa ayollar bor. Haqoratni ham chidashi mumkin, tazyiqni ham chidashi mumkin, hamma narsani chidaydi. Bir kun просто mana bu uzilmagunigacha. Ichidan agar sabr kosasi to'ladi-yu, uzilib qoladi-yu, 7 yilda kimdadir, kimdadir 2 yilda, kimdadir 2 oyda uzildimi, bo'ldi. Siz bu ayolni bu dunyolarni olib beraman deng, полный o'zgaraman deng, man sanga endi bo'lib faqat sanga e'tibor beraman deng, qaytara olmaysiz. Bo'ldi. Uzildimi ichida, bo'ldi. Shunaqa sovuq muz, Antarktida bo'lib ketadi ichi. Shu insonga nisbatan bo'ldi. Bu ayol o'zi eplaydi, o'zi oilasini qiladi, hammasini o'zi qiladi. Lekin erdan ketadi. Ana shungacha olib kelish kerak emasda. Shuning uchun ham suhbatlashish kerak. Ana shuning uchun ham o'tirib, shu ayol bilan umringni o'tkazishni xohlaysanmi? Shu ayol seni sevyaptimi? Shu ayol senga shuncha mehr, muhabbat ko'rsatyaptimi? E'tibor ko'rsatyaptimi? Ozgina san ham shunga nisbatan mehrli bo'l, e'tiboringni ko'rsat, vaqtingni ajrat, biznes, biznes, ish, ish, pul, pul emas, topiladi shu pul. Mana bu inson yoningdagi ayolingga ham salgina ketdik, biror joyga boramiz, yur. Hozir seni bugun bir joyga olib boraman. Olib borsam o'zini ayolini.